Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Ramazonda tilni tiyishlik haqida. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam: Kim yolg'on gapirishni va unga amal qilishni qo'ymasa, uning taomini va sharobini tark qilishiga Allohning ehtiyoji yo'q, dedilar. Beshovlardan faqat Muslim rivoyat qilmagan. Islom dini va ta'limoti bo'yicha musulmon inson tilini doimo yomon so'zlardan, behuda gaplardan tiymog'i lozim. Ro'zador musulmon uchun esa bu ta'kid yana ham kuchli bo'ladi. Ulamolarimiz ushbu hadisdagi yolg'on gapirishga g'ibatchilik, chaqimchilik, ig'vo va bo'xtonlar ham kiradi deydilar. Demak, roza tutgan odam o'zini nafaqat taom va sharobdan, balki noma'qul gap, so'z va ishlardan ham tiymog'i lozim. Zotan o'zini taom va sharobdan tiyib turib, yolg'on, ig'vo, chaqimchilik, g'ibat, bo'xton so'zlarni gapiraverishdan, noshariy ishlarni qilaverishdan nima foyda bor? Yoki uning och qolishiga, chanqashiga Allohning ehtiyoji bormi? Afsuski, hayotimizda ushbu haqiqatni unutib qo'yamiz. Ichimizda ro'zani tutib olib, kun bo'yi behuda gap, so'zlar, ishlar bilan mashg'ul bo'ladiganlar juda ko'p. Hatto oramizda musulmonlarning ustidan g'ibat, chaqimchilik, bo'xton qiladiganlar ham yo'q emas. Hech birimiz yolg'on so'z va unga amal qilish ro'zaning savobini butunlay ketkazishini mutlaqo unutmasligimiz lozim. Abu Hurayra radhiyallohu anhudan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam: Qachon birortangiz ro'zador holida bo'lsa, behayo so'zlarni gapirmasin va johillik ham qilmasin. Agar birov u bilan so'kishmoqchi yoki urushmoqchi bo'lsa, men ro'zadorman, men ro'zadorman desin, dedilar. Beshovlari rivoyat qilganlar. Yana o'sha kishidan rivoyat qilinadi. Nabiy sallallohu alayhi va sallam: Ba'zi ro'zadorlar borki, ularga ro'zasi uchun ochlikdan o'zga narsa bo'lmas. Ba'zi tunda bedor bo'lganlar borki, ularga bedorligi uchun uyqusizlikdan o'zga narsa bo'lmas, dedilar. Ibn Moja, Ahmad va Hokim rivoyat qilganlar. Ba'zi bir kishilar ro'zani tutib olib, tilini tiymay yolg'on gapiradilar. Ig'vo, bo'xton, g'ibat qiladilar. Turli yomon ishlardan o'zlarini tiymaydilar. Bunday kishilar ro'zaning foydasidan, savobidan mahrum bo'ladilar. Ularga ro'za tutishdan faqat och qolganligi qoladi, xolos. Shuning uchun kim ro'zadan to'la manfaat olmoqchi, savobiga to'liq erishmoqchi bo'lsa, o'zini taom va sharobdan tashqari behuda, bo'lmag'ur gap, so'z va amallardan tiymog'i lozim. Shuningdek, ba'zi bir kishilar tunda tahajjud namoz o'qiydilar. Keyin esa o'sha ishlari bilan maqtanib, riyokorlik qiladilar. Yolg'on gapirib, noloyiq ishlarga qo'l uradilar. Ana shunday odamlar ham tunda bedor bo'lib qilingan ibodatlarga beriladigan savoblardan bebahra qoladilar. Shuning uchun har bir ibodatni iloji boricha riyokorlikdan qochib qilmog'imiz kerak.